Bismillahirrohmanirrohim. Arab tili harflari 4-dars. Ba va ka harfi. Birinchi harfimiz ba harfi. Ba harfini boshida va o'rtada keladigan shakllari yoga o'xshaydi. Yoda faqat ajralib turadigan narsasi unda ikkita nuqta, bunda bitta nuqta va oxirida keladigan shaklda o'ziga xos boshqacharoq shaklda keladi. Mana shunday holatda. Hammasini tagida bitta nuqta bo'ladi. O'qishni boshlaymiz. Ba, bi, bu, ab, ibnu, bintu, baytu, baynu, roybu, zaynab, barbar, bayrom, abrom, minbar, biamroyni, bibaytayni, minbaroyni, zaynabayni. Ka harfi. Ka harfi mana bunday shakllarda bo'ladi. Boshida kelishi mana shunaqa, o'rtada kelishi ham shunga o'xshash, faqat oldinga ham qo'l beryapti. Bundan tashqari mana bunday ko'rinishda ham kelishi mumkin. Boshidagi va o'rtadagi ko'rinishlari mana bunaqa bo'lib kelishi ham mumkin. Va oxirdagi ko'rinishi alifga ba ni qo'shamiz va ka hosil bo'ladi va o'rtasiga mana bunaqa belgini qo'yamiz. O'qishni boshladik. Ka, ki, ku, kam, kum, kun, kay, bakru, makru, karmu, kanzu, tarku, kataba, yaktubu, taraka, yatruku, katabtum, amaraka, amaratka, kuntu, mumkin. Shu bilan arab tili harflari 4-darsimiz tamom.